Ты такая нереальная, такая нелегальная. Ты такая идеальная, моя, моя, моя. Ты такая нереальная, такая нелегальная. Ты такая идеальная, моя, моя, моя. Все смотрят на тебя, да ты на меня. Вот такая вот она аномалия. Я завис на тебе, что скажи со мной не так. Просто быть самим собой не получается никак. Не переставай, на миг не забывай, на сердце налегай, слепо доверяй, на горе не взирай, вместе погибай, до талого малая, до талого малая. До талого малая, до талого малая, до талого малая. Такая нереальная, такая нелегальная, такая идеальная, моя, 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 моя. А ты такая нереальная, такая нелегальная, ты такая идеальная, моя, моя, моя. Ты такая нереальная, такая нелегальная, ты такая идеальная, моя, моя, моя. Закипает жила кровь, вот она моя любовь. Вот я вытащил джекпот, от тебя меня трясет. Брошу мир твоим ногам, всю любовь тебе отдам. И назло моим врагам, только мне-то по зубам. Не переставай, на миг не забывай, на сердце налегай, слепо доверяй, на горе не взирай, вместе погибай, до талого малая, до талого малая. До талого малая, до талого малая, до талого малая. Такая нереальная, такая нелегальная, такая идеальная, моя, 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 моя. А ты такая нереальная, такая нелегальная, ты такая идеальная, моя, моя, моя. Ты такая нереальная, такая нелегальная, ты такая идеальная, моя, моя, моя. Ты такая идеальная. Endi balandga jurib ketmadimi? Shu mashinaning o'rniga kelim. Shulaydi, keyingidan gel. Sen shu vaqtda. Ruslarına kulen sakal arka anır da. Gel şunu. Run away, yeah. Take your time, say a prayer, yeah. Recognize pain when you sleep, yeah. Don't be cruel, open up your heart and say, oh, hold on. There will be better days, better be better days. God, oh God, please help me. I need someone that can guide me the right way, the right way. I don't need you to judge me. I just need someone to love me the right way. We dream, we hope, we pray for better days. We dream, we hope, we pray for better days. Let it rain, let it rain. Every storm followed by a brighter day. Recognize love when you see it. Only you can open up your heart and say, hold on. There will be better days. There will be better days. God, oh God, please help me. I need someone that can guide me the right way, the right way. I don't need you to judge me. I just need someone to love me the right way. We dream, we hope, we pray for better days. We dream, we hope, we pray for better days. We dream, we hope, we pray for better days. Better days, Better days, oh, better days, oh, oh, better better days. days. We dream, we hope, we pray for better days. Oh, better days. Oh, better days, Oh, better days. oh, better days. We dream, we hope, we pray for better days. We dream, we hope, we pray for better days. We dream, we hope, we pray for better days. Thought I was dead in my dream again. Fighting for my life, I couldn't breathe again. I'm falling in too deep. Oh, without you I can't sleep. 'Cause my heart belongs to you. I risk it all for you. I Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني الدنيا، نسيني العالم. دوبني حبيبي، سيبني ولا كالي كلام. لو لف الدنيا، لو لف العالم، مش ممكن زي غرامك انت علي غرام. لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك برغى مشتل عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك برغى مشتل عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقول لك واني بحبك الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك برغى مشتل عليك. دوبني غلك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. davramizga taklif etamiz. Yor yor sadosi ila kelin kuyovlarimiz davramizga marhamat. Gelin geldi ya bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gölge zor boladı. Karındaşlar davranıza gelinler. Nasip olsa 9 aydan keyin beşik toy boladı. Gelin geldi ya bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gölge zor boladı. Gelin geldi ya bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gölge zor boladı. Bugün toyu coşup coşup oynaş gerek. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gülge zor boladı. Kaynatalar kaynalar oynasın ay. 9 aydan beşik endi toy boladı. Bugün toyda parça olsa gönüller tok. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyun gölge zor boladı. Kaynatalar kaynalar oynasın ay. 9 aydan beşik endi toy boladı. Salomdan boshladik avvalda so'zni. Ko'ngilni chiritib ko'ngil bazmiga. Baxtiyor ikki dil chorlaydi sizni begubor yoshlik va do'stlik bazmiga. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan ey mehmon do'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Salom berib sehr bilan, qalb to'rida mehr bilan hamroh bo'lsin omad va baxt. Fayzli yurtdan ko'p salom sizlarga, samimiy salom. Assalom ey dilim shuh yulduzlari, assalom Muhammad o'g'il qizlari, assalom alpomish zurriyotlari, assalom Turkmaniston elimning barcha noylari. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlari, assalomu alaykum mehri daryo onaxonlari, assalomu alaykum davramizni to'ldirib turgan barcha aziz mehmoni mezbonjonlari, assalomu alaykum shu to'yni intiqib kutgan do'stlar va mehmonu mezbonjonlari. Xush kelibsizlar bugun Jo'rayev Ashir akamizni hamda Bo'riyev Erkin akalarimizning yozgan to'y dasturxoniga deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun shu to'yning sababkorlari bo'lgan ukajonim To'rajon, kelinimiz Gulruzaxonlarning baxt va visol kechasiga xush kelibsizlar, oyoqlaringizga hasanotlar deymiz. Kulgan ko'zlarga, chiroyli yuzlarga, barcha qizlarga, yigitlar sizlarga, tilaklari sochlari kabi oppoq bo'lgan munis onaxonlar va otajonlarga, shu to'yda shirin shakar bolajonlarga xush kelibsizlar, xushbaxt bo'lgaysizlar. Bugun Jo'rayevlar, Bo'riyevlar xonadonining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar deymiz. Mana shunday ekan, bugungi baxt visol kechamizni ochib berish so'z navbatini Muhammad akamizdan eshitamiz. Marhamat, Muhammad, So'z navbati sizga. Assalomu alaykum, uzaqdan yaqin mehmonlar. Buyuk tantana va to'ra kelin jonlari sog', bir-birlari baquvvat, Hurmatli ozodlar, ağayim qardoshlar, hamsoyalar, man Dunyoshxon Jo'rayevlar bilan Bo'riyevlarning mashg'ulosida katta to'y tantana, to'ram va kelinimiz umrlari uzun bo'lsin, nasib qilsa baxtli yashanglar, unib o'sib, zarar yaxshi farzandlar dunyoga keltirib, yaxshi tarbiyalab, nasib qilsa unib o'sib yashanglar. Shu to'yda ham ochiq deb e'lon qilamiz. So'z berganingiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Sizlarning ham xonadoningizdan to'ylar, yaxshi kunlar arimasin deymiz. Aziz kelin-kuyovlar, sizning baxt visol kechangizga mana burada onajonlarimiz qatnashib o'tiribdi. Shunday ekan, kelinoyimiz onajonlarimiz uchun bir ta'zim qilib qo'yasizlar. Dunyolarga alishmayman bor jahonim, Xudo menga berib qo'ygan sayovonim. Ko'nglingizga yo'l topolmay halak jonim, sizni qanday quvontiray onajonim, sizni qanday quvontiray otajonim. Ulug'laysiz har lahzada nomimizni, meni bechora ardoqlaysiz shonimizni. Yechdingiz butun qilib nonimizni, sizni qanday quvontiray onajonim, sizni qanday quvontiray otajonim. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z, onasi quyosh bo'lsa, farzandlar yulduz deb onajonlarimiz uchun qarsaklar bo'lsin azizlar. Sog' bo'lingizlar onajonlar, baxtli kelin-kuyov bo'lingizlar deymiz. Hurmatli aziz mehmon mezbonjonlar, mana shunday ekan To'rajon kelinoyimiz Gulro'zaxonning to'yimizni ochgandan keyin chiroyli qilib gul yuzlarini ochib qo'yishingizni iltimos qilib qolamiz. Kelinoyimiz boy ekan, chiroyli boy ekan, sevib sevilgan yurak kuyovjo'ramizga to'y ekan. Yor yorlar bo'lsin, go'zal to'ylar ko'p bo'lsin, kelinoyimiz baxtiga kuyovjo'ramiz omon bo'lsin deb kelin kuyovlarni vaz sadasiga taklif etamiz. Marhamat. Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kör olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadın ömrümü ver, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Sog' bo'lingizlar, kelinlar. Salomat bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar deymizda. Yerlaringizga o'tishlaringizni iltimos qilamiz. Hurmatli aziz mehmon mezbonjonlar, mana bugun Jo'rayev Ashur akamiz hamda Zamira yangalarimiz bugun o'zlarining o'sib ardoqlab oilaga yetkazgan farzandlari To'rajonning bir boshini ikki qilar ekan, Zamira yangamizga, Ashur akalarimizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Doimo farzandlarimizning baxtli iqbolini ko'rib yurish nasib etsin deymiz. Yana shunday Bo'riyev Erkin akamiz hamda Gulmira kelinlarimiz bugun o'zlarining jajjigina farzandlari, qizlari Dilruzaxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan, sizlarga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Xonadoningizdan to'ylar, yaxshi kunlar arimasin. Doimo shularning baxtiga quvonib, farzandlarning baxtiga quvonib yurish nasib etsin deymiz. Bugun baxt to'yingni tutibsan ukam. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlariga, nurlariga to'lsin. G'ar ochilgan bog'da guling so'lmasin. Gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Bugun visol kechasiga yetibsan ukam, tilagim shu senga malol kelmasin. Har bir joyda azizdir mehmon. Mehmonni mezbondan judo qilmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin deymiz. Hurmatli aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechalaringiz bilan samimiy muborakbod etaman. Sizlarga inson uchun eng zarur bo'lgan sihat, salomatlik, oilaviy baxt tilab qolaman. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin degan umiddaman. Umringiz asaldek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz asal kabi shirin bo'lsin deb tilak tilab qolaman. Qadahlarning shuq jarangi, olam aro ketdi bugun, atirlarning mayin hidi, dilni xandon etdi bugun. Hur ilmning e'zozidan, muhabbatning shuq sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga To'rajon, ukajonim yetding bugun, baxt uyingda xizmat qilish menga nasib etdi bugun. Mehmon yaxshi bo'lsa, mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa, mehmon ko'payar. Mehmonu mezbonlar ko'paysa elda, shunday tukun sochin to'ylar ko'payar. Shunday tukun sochin to'ylarimiz ko'payaversin, yoshlarimiz baxtli, serfarzand, taxtli bo'lsin deymiz. Shunday ekan aziz mehmon mezbonjonlar, mana Ashur akamiz bilan Erkin akalarimiz bugun sizlar uchun chiroyli dasturxon ochib to'y berar ekan, albatta bularga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Sizlarga esa xush kayfiyat onlarini tilab, yoqimli ishtahalar tilaymiz hamda bugun kelinoyimiz hamda kuyovto'ramizning to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Azizlar, chin qo'shiq har doim yuraklardan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni dilga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarni yorug' qilgan. Shunday ekan navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga, Mag'donli shahrimizning bulbuli, Mag'donli shahri emas, Turkiya Istanbul davlatida ham o'zining jonli ijrolari bilan xizmat ko'rsatib kelayotgan qo'shiqchi akamiz Shabahramjon Umbarov sizlar uchun kuylaydi. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil xushini, ovozingni bulbul qilgin Shabahramjon, ko'tarib insonlar ko'ngil xushini deymiz. Zarafshon bo'lib qo'shib, qo'shiq aytgin san'atkor, ilhomga ilhom qo'shib, jo'shib Jo'shib aytgin Shabohramjon deb navbatni xush ovoz xonandalarga beramiz. Davramizga sizlarni raqsga chorlab qolamiz. Marhamat san'atkorlar. Yayramoqda kuy-navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang, davramizga marhabo. Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза, ничего не говори. Я все решил, наш лишний о любви. Не отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, яй-яй-яй. Не вспоминай, яй-яй-яй. Просто убегай, яй-яй-яй. Не вспоминай. Детство, помни наше место. По 16 устала целоваться, ты взяла мою футболку. Этот метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Детство, помни наше место. По 16 устала целоваться, ты взяла мою футболку. Этот метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Каждый раз вспоминает детство, помни наше место. По 16 устала целоваться, ты взяла мою футболку. Этот метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Детство, помни наше место. По 16 устала целоваться, ты взяла мою футболку. Этот метод толку, это я дурак, ошибался, зачем я так влюблялся? Sevgilerle birbirini güldüren. Buncha chiroyli pulli olmasi dog'dan. Bu turfa gullar ayting muhabbat bog'idan. Buncha chiroyli pulli olmasi dog'dan. Buncha chiroyli pulli olmasi dog'dan. Labida bolim, ko'zida hayom, ko'z munchog'im, sog'indim ah. Labi labida bolim, qoshi kamonim, kelin diyorim, sog'indim ah. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, sog'indim-ku yana qancha, qancha qilay sabr. Arazlading nechun xafasan, yuzingni burding, eh, mendan qochasan. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir ostida ketgin eding. Mayli keturman mendan yorni qayta qilasan. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, sog'indim-ku yana qancha, qancha qilay sabr. Asalim, yig'latding, kuyib, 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 kuyib ketdim, kuylatding. Asalim, go'zalim, osmon yig'lab to'kib yomg'ir yig'latding. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Mayin, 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 yog'ib keldi yomg'ir, seni menga, meni senga uchrashtirsin yomg'ir. Qaysi chamanlar bari, qaysi makon sarvari, Feruza yo masala, qaysi ko'rgim hali. Sahabarda bo'libdur sog'lig'ingdan bari, O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yolsa so'ylama bari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq. Ko'nglim beqaror, sani ko'nglim malak, Osildi olam, yetma yo'liga qarab. Tortarga dunyolar, erkalatsinlar Manaylating nozingga, kuningdan tushdi yurak. Kimni sevar yolsa so'ylama ey pari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq. Qo'rqinchli. Mahirura, Tanıştım sen bilan İstanbul'da. Mahinura, Mahinura, Rus deb o'ylab etdim Kartimada. Baraman yanına dengizga aşıp, Sevgimni aytaman mangu taşıp. Baraman yanına dunyolar aşıp, Sevgimni aytaman mangu taşıp. Yashirma, yashirma yuzingni mandan, Axir qaramayman boshqa narsadan. Yashirma, yashirma yuzingni mandan, Axir, axir boshqa narsadan. Mahinura, Mahinura, Tanıştık sen bilan İstanbul'da. Mahinura, Mahinura, Rus deb o'ylab ketdim Kartimada. Mahinura, Mahinura, Tanıştık sen bilan İstanbul'da. Mahinura, Mahinura, Rus deb o'ylab ketdim Kartimada. Ko'zimdan uyqular qochdi, Xiyonat ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yoqqa qarashni, Kechirmasman bu vaqt toshni. Ko'zimdan uyqularim qochdi, Xiyonat ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yoqqa qarashni, Kechirmasman bu vaqt toshni. Aqli yoritdi xiyonat, Qilaman endi nafrat. O'rmondan so'ramoqlar, Yo'qachon onda begona. Bola yoritdi xiyonat, Qilaman endi nafrat. O'rmondan so'ramoqlar, Yo'qachon onda begona. Yatadi ko'ngilda bir dard, Olmadi ishga muhabbat. Qolaman man endi nafrat, Mana yoritdi xiyonat. Yotadi ko'ngilda bir dard, Olmadi ishga muhabbat. Qolaman man endi nafrat, Mana yoritdi xiyonat. Aqli yoritdi xiyonat, Qilaman man endi nafrat. O'rmondan so'ramoqlar, Yo'qachon onda begona. Bola yoritdi xiyonat, Qilaman man endi nafrat. O'rmondan so'ramoqlar, Yo'qachon onda begona. хорошо. И твой дом с тарелочками, плотно лёг. И крылья любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя. Это крики обнимать. И любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя. Это крики обнимать. О, любовь моя, счастье, что ты со мной, лишь наши сон. И тебя уйдет, и твой представлял, как лежит без тебя, если бы не было сам, потерял бы навсегда. Любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду лишь целовать, целовать тебя. Это как я обнимать. И любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду лишь целовать, целовать тебя. Это как я обнимать. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. По следам твоим иду, с тобой. Я гляну, я как приду, без нее не могу. Если я без ноги на луны, это я задеру. Это песня путь со мной, путь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, танец мой, махни рукой. Танцуй со мной, танец мой, махни рукой. Танцуй со мной, танец мой, махни рукой. Ты любишь меня на ветру, рисует ветер ковровство. Расставляюсь, я лечу, без нее не могу. Если я без ноги до луны, это я задеру. Эту песню путь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, танец мой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. Танцуй со мной, пока не смой, махни рукой. Давай все как кино, пусть мою красное плачет меня за собою манит. И букет роз к вину, да я на все готов, ты только взглядом меня позови. И я по следам, по твоим следам, верю, ты сам готов идти, хоть пока краю я знаю сам, точно знаю там, верю, ты самая еще, что для нас выбираю. самую мечту, что для нас выбираю. Gel Aziz mehmon va mezbonjonlar, ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin, oila iqboli yaraqlab tursin, bab toboq, kel toboq o'rtada sinmay, qudajonlar, qulamajonlar bir-birini so'raqlab tursin deymiz. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin, yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechalaringizga san'atkorlar o'zining shuv-shuv dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari yo'q, dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlari. Shunday ekan, endi navbatni tabrik so'ziga beramiz. Ilohim kelin-kuyov yashasin iloh, sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil surib sevgi g'ashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari, o'g'illari to'rtta bo'lsin, to'rtta bo'lsin yana qizlari deb tilak tilab qolamiz. Aziz kelin-kuyovlar, bugungi eng baxtli kechalaringiz, eng baxtli damlaringiz, unutilmas onlaringiz muborak bo'lsin. Sizlar shunday bir baxt topingki, man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas bilan qarasin deymiz. Yor-yorlar bo'lsin, go'zal to'ylar ko'p bo'lsin. Kelinoyimiz baxtiga piyodalarimiz omon bo'lsin deymiz. Egilmagan boshingiz To'rajon deb egilsin. Yangalar topib bergan piyodalarımizga ko'z tegmasin deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun To'rajon bilan Gulruzaxonlarning baxt visol kechasida o'zlarining shirin shakar so'zlari bilan, tabrik so'zlari bilan kelgan aziz mehmonlarimizdan piyodalarımizning Mag'ruba xolasini davramizga taqdim etamiz. Mag'ruba xolasi kuyovto'ramizga marhamat, so'z navbati sizga. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zal shunday shirin damlari bilan ertayu kech umrimizga umr qo'shar to'yning ko'rki sizday xolajonlar bilan deb xolajonisi marhamat, davramiz sizni kutmoqda. Baxtning gullariga ko'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashangki, baxtli yashangki, doimo bir-biringizga sevib, sevilib yashang deb navbatni, so'z navbatini Mag'ruba xolasiga beramiz, marhamat. Gülen Karabay'dan bu to'yu, bunu chin yurakdan kutlayman. Ömür boyu baxtli bo'lsinlar. Sog' bo'ling xolajonisi. Sizga ham uzoq umr, oilaviy baxt, doimo shularning yaxshi kunlarida yashashingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling xolajonisi. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun kelinoyimiz, kuyovto'ramiz To'rajon kelinoyimiz Gulruzaxonlarning baxt va visol kechasini juda ham chiroyli o'tishi uchun to'y egalari tomonidan, ya'ni kuyovto'ramiz To'rajonning Turkmanistonda yurgan jajjigina jiyanchasi Ruslanning qizi Sevinch tomonidan ham 3 ta ro'mol davramizga eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun qo'yildi. Aziz mehmonlar, sizlarni prizga chaqirib qolamiz. Shu yerda eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizdan Azamat akamizni, Zarina singillarimizni hamda Shahida singillarimiz bor bo'lsa, kelinoyimizni bag'ayli bo'lsa kerak. Shahida bormi? Shahida, Zarina, Azamat akalarimizni Sevinch qizimizni qo'ygan prizlariga o'rtaga davramizga taklif etamiz. Marhamat. Azamat, Zarina. Azamat aka, keling. Hurmatli mehmonjonlar, yana shunday tabrik so'zini Shohida singlimizdan eshitamiz. Marhamat, Shohida, keling endi. Keling Shohidaxon, so'z navbati sizga. Qudratlar ko'ra, vaqtlaring bilan tabriklayman. Butun umr baxtli, huzur oilangizda tilab qolaman. Hammalari akalarim nomidan tayyorlangan kichkina sovg'amni. Marhamat, san'atkorlar soz bilan Shohidaxonning chiroyli sovg'alarini qabul aylang. Marhamat, san'atkorlar. Sog'lig'ingizdan, sovg'alaringiz qo'llaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin. Bo'ldim deyma, o'zga elning begonasi. Sizni kutar endi yorning ostonasi. Har insonning taqdiri bu peshonasi. Baxtli bo'lgin, eng kelinchak, baxtli bo'lgin. Bu uyda ham o'z uyingday o'ynab kulgin. O'sha ota, o'sha onang uni bo'lgin. Endi sen ham farzandingga ona bo'lgin, baxtli bo'lgin, ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Shunday ekan, yana so'z navbatini xushovoz san'atkorlarimizga beramiz. Davramizga siz aziz mehmonjonlar, mezbonjonlarni chorlab qolamiz. Torim kuylar qo'limda, nur payandoz elimda, hurmati bor Turkiya elimda, Shabahramjon sizlar uchun kuylaydi. Marhamat. Qaşını takma, başkaga bakma. Ortada oyna, canını yakma. Oylanıp yürüme, gepime gülme. Menden başkaları gözleri süzme. Dur, dur, dur canım, meni canım bir tanem. Çıraylısın aydanım, sevdim seni aslanım. Dur, dur, dur tanem, meni canım bir tanem. Çıraylısın aydanım, sevdim seni aslanım. Asmanda aysan, sözlere baysan. Şaklıkны koymadın, demek taysan. Oylanıp yürüme, gepime gülme. Menden başkaları gözleri süzme. Dur, dur, dur canım, meni canım bir tanem. Çıraylısın aydanım, sevdim seni aslanım. Dur, dur, dur tanem, meni canım bir tanem. Çıraylısın Sen yaman. Leyla. Kızlar kızlar, çıkaylı kızlar, güzel kızlar. Темную весну. Yigitlar. Yeah. To'ylar nasib etsin deymiz. To'rajon bir xalq bo'lsa, qalbidagi qor bo'ling. To'rajon bir tan bo'lsa, Gulro'zaxon tanidagi jon bo'ling deb yana shunday tabrik so'zini kelinoyimizning Turkmanistondan kelgan aziz mehmonimiz kelinoyimizning ammajonisi Gulzoda ammasidan tabrik so'zini eshitamiz. Hamda shunday adolat hamsiyalaridan kelinoyimizning Renat jiyanlarini tabrik so'ziga chorlab qolamiz. Kelingizlar, marhamat. Kelingizlar. Gulzoda ammasi kelinoyimizning keling. Adolat hamsiyasi hamda Renat jiyanlari uchun Nasiba opasi tomonidan 100 lira pul ham bor ekan. Gulzoda xolasi keling. Söz vereniniz için sağ olun. Gelin seni giydirip bir başkalarının bakısından. Hurmatta seni ıssatta seni şu başkalarının bakısından. Lalecan safralar gülümün. Tolkuna değmez kulaklı güzelim. Sonra boyunu salmanın seni güzelim. Tutyan kıyım kutlu olsun doğacağım. Hurmatlı şu yere, kadını kıyım ile izliyorlar. Men hem öz gezegimde kardeşim Gülroza hem de yani yoldaşı olan geliyoruz ya ve bak koylarından 100 sürekli uzun bir mehmet yani. Kutlamak bilen can sağlık, uzak ömür, işinde sözünü elveda baht arzu ediyorum. Sözümün sonunda komşularımızın ardından kayalan soyadımızı hoşumana ruhsat edin. Almakta size konuda teklif ediyorum. Marhamat to'y davramizga. Og'ayimizning Renat jiyan tanishamiz. Marhamat Renatjon, tabrik sizga. Hamda Renatjonning tabrik so'zidan so'ng 100 TL pulingizlar ham bor, uni ham olib qo'yasiz. Marhamat Renat. Assalomu alaykum uzaktan ve yakından gelen mehmonlar, mezbonlar. Mana dinlashni ular doğrusan doktor o'tiribsiz. Ularga nasib qilsa, ming yosh, o'g'lizi ko'p umr orzu qilamiz. Kim nima qilsa, niyatida hamisha shuni bilan niyat qilsin. Turkmanistonda kelmay qalamlar ichida mana ko'ngillarimiz rozi bo'ladi. Mana biz ham o'zimiz yaxshilikka yuribmiz, avvalda bo'lmamizlar. Allohga taklif qilamiz. Hamisha shuni bilib o'tirib, ularimizni ko'p bo'lsin. Nasib qilsa, 2020 boramiz. Hamisha shuni bilib o'tirsin. Amin. Marhamat san'atkorlar soz bilan Renat jiyanning sovg'alarini qabul etadi. Do'st diydori ko'rmak, do'stlik davomi, do'st bo'lmasa qayda yurak armoni deb endi navbat do'stlarga. Dunyo o'zi besh kunlik, unga yolg'on kerak. Mol dunyo bir kunlik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda yoningda chin do'st kerak deb chin do'stlaridan biri bo'lgan Rustam akamizni tabrik qilamiz. Rustamjon keling, tabrik sizga. Assalomu alaykum uzaktan ve yakından gelen mehmonlar. Shu yoshga ekanmiz. Bunlarga umr uzoq, jon sog'lik, ko'p ko'p. Yaxshisi shu har kun Kurasha, Gorka! Gorka! Marhamat do'stlar nomida tayyorlangan sovg'alarni qabul aylang. San'atkorlar soz bilan. Bayramjon akamizdan tabrik eshitamiz. Keling, Bayramjon hamda kelinoyimizning Nigora qizlaridan tabrik eshitamiz. Nigoraxon, keling, Bayramjon tabrik sizlarga. Assalomu alaykum. Arkadaşlar, mutluluklar. Nasılsınız? Arkadaşlar, Gürkan! Gel Gürkan! Başarılardan, saygılar, Ramazan, namaz, evet, evet. Ekerler ha, öyle. Madem bundan sonra içeri bana var idi şu an, taşıma lütfen patron zika. Do'stdan ham yaxshiroq bormidir inson? Do'st uchun joningni fido aylagin, bir kunda bir marta do'stim deb yashagin. Ana shunday do'stlarga kelinoyimiz Gulrizoxonning dugonajonisi Nigoraxondan tabrik eshitamiz. Marhamat, Nigorajon. Sağ olun. Do'stlar uchun marhamat, Nigorajon. Sağ olinglar. Yana aziz mehmonjonlar, Rинатjon akamizning Nasrobasi tomonidan qo'yilgan 100 TL Türk parasi prizimizni Rinat akamizga beramiz. Marhamat, san'atkorlar soz bilan Rinat. Sağ oling, Rinatjon. Doimo shunday xizmat qilib bering. Yana ham shunday prizlarimizni kelinoyimizning Ilhom tog'isi tomonidan $10 hamda 100 Türk TL'si davramizda eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun tashlandi. Salomat bo'ling deymiz, Ilhomjon. Hurmatli aziz mehmonlar, endi esa to'rt kesish vaqti keldi. Kelin kuyovlarimizni davramizga taklif etamiz. Sizlar uchun bugun shirin shakar tortlarni kesamiz. Marhamat, kelin kuyovlar davramizga. Pasta zamoni, pasta o'tkazib. Marhamat, kelin kuyovlar davramizga. Bo'ldim deyma, yumshag'ingning begonasi. Seni kutar endi yorning afsonasi. Har insonning taqdiri bu peshonasi. Baxtli bo'lgin, ey kelinchak, baxtli bo'lgin. Qora onang sendan intilmoqda, otajoning yo'llar ichra suzilmoqda. Farishtalar boshim uzra Qaynonaga kelinchakka yangi uyda bo'lish qiyin. Oilaning tartibini bilish qiyin. O'rgandincha sinar qancha idish tovoq, qaltiramay kelinchak ish qilish qiyin. Idish tovoq sinsa mayli, topiladi. Mehr sinsa mehr o'ti yopiladi. Shirin so'zlang qaynota-yu qaynonalar, kelin mehri kundan kunga ochiladi deb kelin kuyovlarimiz marhamat, shirin shakar so'zlarimizni bilsamizda do'stlarimizga, to'y egalari, kelin kuyovlarning onajonlari marhamat davramizga sizlar. Onajonlar kelingizlar yoniga kelin kuyovlarning. Allohimiz hamda Zamira yangalarimiz marhamat kelin kuyovlarning oldiga to'rt besish vaqtida kelaverasizlar. Kelingizlar. To'y egalari davramizga keling. Qafasda sig'maydi orzular qushi. O'zingdan ortmaydi ro'zg'or tashvishi. Qachon, qachon tugaydi bu dunyo ishi? Bir kunda bir marta onajonim deb yashang. Onajonlar marhamat davramizga. Zamira opamiz siz ham keling. Zamira opamiz marhamat davramizga sizni ham taklif etamiz. Onajonlarimiz boshimizga omon bo'lsin. Otajonlarimiz yetgan tog'imiz bo'lsin. Bormikan dunyoda onadek shirin so'z, onasi quyosh bo'lsa, farzandlar yulduz bo'lsin deymiz. Farzandlarimiz yulduzday charaqlab tursin. Nasib bo'lsa kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lib, serfarzand bo'lib, onajonlarimiz, otajonlarimiz sizning baxt iqbolingizga quvonib yashasin deymiz. Kelin kuyovlar uchun marhamat do'stlarim, şampanskilarni ochamiz. Yor yorlar bo'lsin, go'zal to'ylar ko'p bo'lsin. Kelinoyimizning baxtiga piyoduramiz To'rajon omon bo'lsin deymiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib bu kechamizga baxtli kechalaringiz kelin kuyovlar muborak bo'lsin. Chaman sarvi bo'ldi qadning niholi. Yo'simon otadir zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga o'ralding. Ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak. Kelinchakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'lsin. Yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'lsin. Lutfi nazokatning ota bobida To'rajonning yarashgan hamrohi bo'lsin deymiz. Baxtli bo'lingizlar kelin kuyovlar. Ko'taring do'stlarim bildir qadoqni. Dunyoda To'rajon borligi uchun ko'taring do'stlarim ushbu qadoqni. Jahonda kelinoyimizning sog'lig'i uchun. Sog' bo'lingizlar. Kelin kuyovlar uchun qarsaklar bo'lsin do'stlarimiz. Sog' bo'lingizlar do'stlar, salomat bo'lingizlar. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Sizlarga ham shunday baxtli kunlar ato etsin deb tilab qolamiz. Albatta, kelin kuyovlarimizni vals sodasiga taklif etamiz. Davramizda kengroq olaylik, aziz do'stlar, mehmon mezbonjonlar, kelin kuyovlarimizni davramizga valsga chorlab qolamiz. Marhamat. Yaşlılar, yaşlılar, yaşlılar. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если ты тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Nasıl dünya, nasıl alem, ما حبيبي زينة ولا كلام. لولا في الدنيا تما يا عالم، ведь с тобою так прекрасен алем. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Hadi marhamat, kelinkalarimizni hurmat uchun, kelinkalarimiz uchun, qani qarsaklarimiz. Qani yoshlar, qani yoshlar. Endi aslo qaytmaydi, qo'lingni uzolmaydi. Unga qizig'i yo'q, unga keragi yo'q. Afsuslar bu qalbingda, maysu ko'zlaringda. Ochiq haqiqat, hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qaylarda kim bo'lasan. Endi unga farqi yo'q, ne azobni chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan, hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qaylarda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azoblar chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan, hamma ayb o'zingda. Tomchi yo'q, o'zingni qiynab yana ketmadi bardosh. Qilgan xatoying uchun o'zing ko'ngil bor. Hali beg'ubor edik juda yosh. Endi unga farqi yo'q, qaylarda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azoblar chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan, hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q, qaylarda kim bilasan. Endi unga farqi yo'q, ne azoblar chekmoqdasan. Ko'z yoshi foydasi yo'q, o'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan, hamma ayb o'zingda. Yoshlar. Şadi bana baksan, ben de sana beni atsam. Gel omzuma yaslan. Şadi benimle misin bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya. Dedi ki uzaya, aya, aya, aya. My baby got the fire, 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 fire. Hasretinden yana, yana, yana. Ya yaşatlar azim taşlar beni. Ökta bana beni taktay. Raksa beni, kalsam geri. Olmaz sensiz bırakmaz. It's like, you the best life. You the best life, the best life. Put up all the ass life, live the best life. Kaçta Allah'ım bir bak next life. Ya şahit benimle misin bu akşam? Önümde kalbimi seni bıraksam. Bana fırlattılar taksam. Almam kula gir anlaşılmana baksam. Ben de sana bile atsam. Gel omzuma yaslan. Şahit benimle misin bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya. Dedi gitti uzaya, aya, aya, aya. Mami we got the fire, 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 fire. Hasretinden yana, yana, yana. Yan yanaysak bizi yazılı distansa falanca. Gittiği bir arak sevda kafamda. Hem dertler hem dermanlar yanda. Baharda varken haberler. Her baharda gel savaşma. Gel savaşma. Sevişim cumhurlu canlı başla. Yanındaki başkalarına sana aşka. Uğraşamam başka başka aşkalara. Şadi bana baksan, beni sansan bile atsan. Gel omzuma yaslan. Şadi benimle misin bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya. Dedim gitti uzaya, aya, aya, aya. Mami we got the fire, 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 fire. Hasretinden yana, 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 yana. Gözlerim, izlerini izle qoldi ko'zlarim. Nahot bugun sen qayg'ularga boyladi sevgimni arodalading. Sen meni unutding, nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni tark etding. Nahotki, nahotki, nahotki beni, beni unuttun, unuttun. Sen beni unuttun. Nahotki, nahotki, nahotki sen beni unuttun. Nahotki, nahotki, nahotki sen beni terk ettin. Nahotki, nahotki, nahotki beni, beni unuttun, unuttun. Kerak, Parizod, Parizod. Go'zal malak, oppoq bilagim, o'zing kerak, Parizod, Parizod. Hadi gel gel, hadi gel gel, hadi gel gel, hadi gel gel yavrum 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 gel gel. Günlerim bakında ışkanlar öttü. Yüreğimin sayladı yar seni. Baktığımız hakkında, sevgimiz hakkında, düşmene çağır yar beni. Barayın yanına, barışayım. Aydayın seyelim, seyelim sana. Barayın yanına, barışayım. Aydayın seyelim, seyelim sana. Hadi gel gel yavrum gel gel, hadi gel gel yavrum gel gel, hadi gel gel yavrum gel gel, hadi gel gel yavrum gel gel. Ko'z keldi bari, hey, qara ko'z keldi bari. Ola ko'z boy boy boy, ola ko'z boy boy, ola ko'z keldi bari, hey, qara ko'z keldi bari. DJ Bishar Remix, let's go. Sizlarga ham shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin deymiz. Hurmatli aziz mehmoni mezbonjonlari, mana bugun davramizda eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun tayyorlangan prizimiz Bayram ukamizni davramizga, kuyovjo'ramizning do'sti Bayram ukamizga $10 prizimiz bor. Marhamat, san'atkorlar soz bilan Bayramjon do'stlar nomidan prizimizni olib qo'yasiz. Soz bo'lsin. Do'stlar uchun $10 priz. Marhamat. To'yga kelgan aziz mehmonjonlar, mana bugun to'yimiz ham nihoyasiga yetay deb qoldi. Shunday ekan, kelin kuyovlar uchun to'y egalari tomonidan, Umbar jizzasi tomonidan bir chiroyli duo berib qo'yaylik. Marhamat, Umbar aka, tabrik so'zi sizga. Rahmat Barnaxon. Mana to'yimizni bir chiroyli qilib o'tkazdik. Og'ayin qarindoshlar, aziz mehmonlar, rahmat hammalaringizga. Mana nima deymiz? Endi shunday to'ylar bo'laversin. Shularga bir to'ylashib bir duo beraylik. Amin. Ey Rabbim, shularning yo'llarini ochiq qilgin. Nasib qilsa hayot yo'llarini bir bexatar qilgin. O'g'il qizi ko'p bo'lsin, baxtli bo'lsin. Nimaga orzu niyat qilsa orzulariga yetsin. Shunday to'ylar har birimizga muyassar qilaversin, yoshlarimizga, hammamizga muyassar qilaversin. Amin ya Rabbil alamin. Allohu akbar. Rahmat Barnaxon. Man tog'asi ham bir duo bersin, tog'asi ham. Siz duo bering, shu duolar qo'shiqlarga qo'shiqlar. Sog' bo'ling. Dasturxonning ko'rki shirin nonlar bilan, hayot go'zal shunday shirin damlar bilan. Ertayu kuch umringizga umr qo'shar, to'yning fayzi sizday tog'ajonlar bilan, pochchajonlar bilan. Sog' bo'lingizlar tog'ajonlari. Aziz to'yga kelgan barcha mehmon mezbonjonlar, sizlarga esa xush kayfiyat onlarini tilab qolamiz. Sizlarga xayrli oqshomlar tilaymiz. To'yga kelganlarimiz uchun sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. San'atkorlar, sizlar ham sog' bo'lingizlar. Doimo tillaringiz bulbulday sayrab tursin deb duo qilib qolamiz. Shunday ekan, endi kelin kuyovlarimizni yor yor sadosi ostida baxtli xonadonlariga kuzatib qo'yamiz. Sizlarga xayrli oqshomlar tilab qolamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin, ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Nega yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barchasi bardosh bo'lsin deymiz. Chinor soya bo'lsin ona boshiga, tollar singillariga halayinchak bo'lsin, kelinchaklar yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlar o'sib kelinchak bo'lsin deb tilak tilab qolamiz-da, kelin kuyovlarimizni yor yor sadosasida ikki qo'shiq, do'stlar uchun ikki qo'shiq, so'ngra kelin kuyovlarni yor yor sadosi ostida kuzatib qo'yamiz. Marhamat san'atkorlar. Marhamat, marhamat. Yoshlarimizni hurmatishni bitta jim qo'shiqimiz. Sog' bo'lsin. Sog'. Nazlanıp oynasana. Ular